Yagona darcha tamoyili bo'yicha xizmatlarni taqdim qiluvchi davlat xizmatlari markazlarining tashkil qilinishi birinchi galda ortiqcha tartib-taomillar va sohada byurokratiya va korrupsiya yuzaga kelishini bartaraf etishga hamda davlat xizmatlari ko'rsatish tartibini takomillashtirishga va uning innovatsion shakllari va uslublarini joriy etish orqali jarayonni yanada tezlashtirish va soddalashtirishga xizmat qiladi. Bugungi kunda markazlar orqali nafaqat tadbirkorlarga, balki fuqarolarga ham davlat xizmatlari ko'rsatish yo'lga qo'yildi. Misol qilib keltiradigan bo'lsam, mana fuqarolar muhandislik kommunikatsiya tizimlariga ulashish, gaz, elektr energiya, suv, oqova suv, bino va inshootlarning tashqi ko'rinishini o'zgartirish, obyektlarni qayta ixtisoslash, rekonstruksiya qilish, qurilish montaj ishlariga ruxsat olish, qurilish tugallangan obyektdan foydalanishga qabul qilish, bolalarni maktabgacha ta'lim muassasalariga joylash va boshqa xizmatlari ko'rsatilmoqda. Toshkent shahar yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi avtotransport vositalarini qayd etish va imtihon olish bo'limlariga har kuni yuzlab haydovchilar murojaat qiladilar. Ularga qo'shimcha qulaylik yaratish maqsadida ushbu bo'limlarning tumanlar bo'yicha taqsimoti qayta ko'rib chiqildi va aholi uchun qo'shimcha darchalar tashkil qilinib, xizmat ko'rsatish hajmi oshirildi. Bundan tashqari haydovchilik guvohnomalarini endilikda davlat xizmatlarini ko'rsatish markazlarida ham yangisiga almashtirish imkoniyati yaratilmoqda. Ushbu xizmat turidan hozirda Mirobod tumani davlat xizmatlarini ko'rsatish markazida foydalanish mumkin. Assalomu alaykum. Sir bo'lmasa, hozir qaysi xizmat turidan foydalandingiz? Men davlat xizmatlari markaziga qurilish hujjatlarini kelishish, smetalarni kelishish bo'yicha keldim. Bu yerda yana qo'shimcha xizmat turlari ham ochilgan ekan. Qanaqa masalan? Hozir menga aytishdi-ki, endi hammaga kerak ko'chada yurganda haydovchilik guvohnomangizni almashtirib olsangiz bo'ladi, deyishdi-da. Endi men vaqtim ziqroq edi, o'ylab nima qildik? Nima hujjat kerak ekan deb qiziqsam, buni qarshi hujjat kerak emas ekan. O'sha har doim yonimizda yuradigan haydovchilik guvohnomamiz va pasport so'rashdi. Taqdim qildim. Ariza to'ldirishga ham, arizalar ham tayyor blanketda ekan, bir 2-3 minut vaqt ketar ekan. To'ldirib berdim, rasmga olishdi shu yerda o'zida. Bir 10 minut ichida kassaga pulni to'ladim, olib chiqib ketyapman. Mirobod tumani davlat xizmatlari markazida bugungi kunda aholiga 60 ga yaqin xizmat turlari ko'rsatilmoqda. Qulay tomoni ularning bir joyda joylashganligi, qolaversa navbatlar ham elektron tarzda amalga oshirilmoqda. Markaz binosiga kirgandan so'ng eshik oldi o'rnatilgan mana bu elektron tablo orqali o'zingizga kerakli bo'lgan xizmat turini tanlashingiz mumkin bo'ladi. Masalan, men bugun yangi namunadagi haydovchilik guvohnomasini olmoqchiman va buning uchun hozir elektron navbat orqali o'z navbatimni bilib olaman. Demak, mening navbatim 11-chi. Markazda navbatlarni avtomatlashtirilgan boshqarish tizimi joriy etilgan bo'lib, bu ortiqcha asabbuzarlik, sansalorlik va boshqa ma'muriy to'siqlarning oldini oladi. Yangi namunadagi haydovchilik guvohnomalarini berish xizmatini davlat xizmatlari ko'rsatiladigan boshqa markazlarda ham bosqichma-bosqich yo'lga qo'yish ko'zda tutilgan. Baxtiyor Inom, Sherali Mirzachayev, Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi axborot multimedia markazidan.